Assalomu alaykum quyosh qo'zlari, salomatmisizlar? Talablarga binoan bu galgi videoda go'sht yo'nalishida boqiladigan quyon, lekin uni boqqan odam hech so'ygisi kelmaydigan parvoda haqida bo'ladi. Sekin videoni boshlaymiz unda. Parvoda Nova Zelandski Belli, NZB deb qisqartirib aytiladi. Nova Zelandiya oq quyoni. Go'sht yo'nalishida boqiladigan ayiq polvon quyonlardan. Bu quyon 7 oylik holatda ekan. Hali 1 yoshga borsa yana basharalari dumaloq bo'lib, quloqlari kalta bo'lib ketadi. Bu quyonni kelib chiqish tarixi xuddi shu Novozelandski Krasniy quyondan kelib chiqqan. AQShda. Shuning uchun AQShda ham hozir AQSh ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida asosiy go'sht yo'nalishida boqiladigan zot bu. Go'sht ham teri. Hozirda O'zbekistonda kam qolgan. Mana bularda uje ko'paytirish boshlashayotgan ekan. Bular ham yaqinda olingan. Buni go'zalligini qaranglar. Buni 2 oylik bolalarini holati uje 1 kilo 600, 1 kilo 700 bo'ladi. Qulog'ini o'lchami 7 santimetrdan 11 santimetrgacha. Menga kommentariyada yana eslatib yuborsanglar, keyingi videoda aynan quloqni standartini aytib ketaman. Necha santimetr bo'lsa, necha ball olishini ko'rgazmalarda. Mana ko'rib turibsizlar, basharasi dumdumaloqqina. Quloqi ham qalin bo'ladi. Qolgan quyonlarga qaraganda. Bu quyon o'rtacha 4 kilodan 5,5 kilogacha 6 kilo bo'lganini ham ko'rdik. Aynan go'sht yo'nalishi uchun maxsus ishlab chiqilgan zot. Bunaqadan boqib qo'ysanglar, uylardan go'sht arimaydi. So'yib-so'yib yesanglar ham foyda. Mana quyonxona. Endi ko'paytirishyapti. Kletkalar yasalgan. Bu yerda ham bor ekan. Bu 4 oylik erkagi. 4 oylikda kamida 3 kilo vez bo'ladi. Buni o'zimga baraka bo'ldi. O'zim olib ketaman. Mana bu yerda urg'ochisi. Bu katta qoyonlar ham sotilar ekan. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlarini beraman. Bu yerda ona bola. Mana bolalari 20 kunlik holat. Baquvvat yiri. Basharalari ham dumdumaloqqina. Kimga bolalari qiziq bo'lsa, men o'zimga aloqaga chiqsanglar, nomerlarini beraman. Ana o'zimga baraka bo'lgani 3 oylik erkagi. Mana yirikligini ko'ringlar. 3 oylik holatida 3 kilo bor buni. Aziz quyon ishqibozlari, bu galgi video ancha qisqa bo'ladi, chunki hali quyonlar unchalik ko'paymagan. Yaqinda o'zi bu yo'nalish tanlab boqilayotgan quyonlar bular. Sizlardan like bosib, obuna bo'lib qo'yishni so'rayman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar.